Assalomu alaykum qadrli muxlislar. Bugun 23 fevral, seshanba, efirda Oydin hayot live talk show'si. Assalomu alaykum azizlar. Kun avvalida sizga bir haqiqatni eslatib o'tmoqchimiz. Har birimizning bisotimizda bebaho qiymatini pul bilan o'lchab bo'lmaydigan, ammo har doim, har kuni, hatto har lahzada boshqalarga ulashadigan evasiz, to'lovsiz, beminnat ulashsak-da hech qachon kamayib qolmaydigan boyliklarimiz bor. Bular tabassum, yaxshi so'z va mehrdir azizlar. Shunday ekan, mehrga saxiyroq bo'laveraylik. Qalb bisotimiz kamayib qolmaydi. Demak, kunimiz tabassum va mehr muhabbatga to'la bo'lsin deya dasturimizni boshladik. Azizlar, o'zingizga ma'lum, O'zbekiston telekanalining jonli efirlarida SMS so'rovnoma berish an'anaga aylanib qolgan. Mana shu an'anani bugun ham davom ettiramiz va dastur boshida savolni e'lon qilamiz. O'smir qizlar uchun profilaktik tibbiy ko'riklar zarurmi? Javoblaringizni 17.00 qisqa raqamiga jo'natishingiz, ha javobi uchun 010, yo'q javobi uchun 011 kodini tering. Barchangizni ushbu so'rovnomada ishtirok etishga chorlab qolamiz va yana bir bora savolni takrorlab o'taman. O'smir qizlar uchun profilaktik tibbiy ko'riklar zarurmi? Endi esa sahifalarimiz anonsi bilan tanishtirib o'tamiz. Doimiy muxlislarimizga ma'lumki, biz har seshanba dasturimizda O'zbekiston xalq tabobati akademiyasi a'zosi Zuhriddin Salohiddinovdan umurtqa churrasi xastaliklarini oldini olish va davolashda yordam beradigan mashqlarni o'rganyapmiz. Bugun ham mutaxassis tayyor bo'lib turibdilar. Xush ko'rdik. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Har bir qiz farzand bo'lajak ona hisoblanadi. Uning salomatligiga o'z vaqtida e'tiborli bo'lish juda muhim. Shifokor valiolog Baxtinsa Azimboyeva bilan o'smir qizlar salomatligi uchun eng zarur vitamin va mikroelementlar haqida gaplashamiz. Baxtinsa, studiyamizdalar. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Keyingi suhbatimiz ham aynan mana shu mavzuning davomi bo'ladi. Muxlislarimizning takliflari asosida ushbu sahifa tashkil etildi. To'g'rimi, barmi? Xuddi shunday. Va Respublika aholi reproduktiv salomatligi markazi ginekologi Gulchehra Akbarovadan o'smir qizlar salomatligida uchrayotgan muammolar, ularning sabablari va yechimlari haqida ma'lumot olamiz. Mavzu yuzasidan savollaringiz bo'lsa, o'zingiz bilgan manzillarga qo'ng'iroq qiling va yozishingiz mumkin. Va Gulchehra opa ham studiyamizdalar. Assalomu alaykum. Xush kelibsiz. Assalomu alaykum. Milliy kuy, milliy navolar. Ular millat tanlamaydi, yurakdan yuraklarga ko'chib yuradi. So'nggi sahifamizda Yunus Rajabiy nomidagi O'zbek milliy musiqa san'ati instituti talabasi Yasmina Omar Mun bilan suhbatlashamiz. Qolaversa, ulardan go'zal tarona tinglash niyatimiz ham bor. Shunday ekan, bizni kuzatishda davom etasiz. Hozir esa telekanalimizda e'lonlar vaqti. Oydin hayot live dasturi davom etadi va biz va'da qilganimizdek sport maydonchasidamiz. Mehmonimizni yana bir bor tanishtirib o'ting. Albatta, va mehmonimiz O'zbekiston xalq tabobati akademiyasi a'zosi Zuhriddin Salohiddin bo'ladilar. Zuhriddin, assalomu alaykum yana bir bor. Assalomu alaykum. Xush ko'rdingiz Zuhriddin. Zuhriddin, suhbatimiz avvalida dasturimizda ishtirok etayotganingizni inobatga olgan holda, qolaversa muxlislarimizni aynan mana shu dastur orqali o'zlarini dardlarga davo topayotganligi uchun muxlislar nomidan kelgan rahmatlarni sizga yetkazib qo'ymoqchimiz. Siz ishtirok etganingizdan keyin muxlislarimiz bizga qo'ng'iroq qilib, sizni manzilingizni, qolaversa telefon raqamlaringizni so'rayotganlar juda ham ko'p. Buning uchun alohida sizga yana bir bor rahmat. Mana shu salomatlik yo'lida olib borayotgan ishlaringiz xayrli va bardavom bo'lsin deymiz. Va shu o'rinda Zuhriddin, Oyda hayot live dasturi ijodkorlari nomidan ham muxlislarimizga vaqt ajratib bizni tomosha qilishayotgani, birgalikda siz bilan mashqlarni bajarishayotgani va o'z salomatliklarini tiklashayotgani uchun ishonch uchun, e'tibor uchun alohida minnatdorlik bildirmoqchimiz va o'ylaymizki, hozir ham ekran qarshida ular siz bilan mashqlarni birga bajarish uchun tayyor turibdi. Keling, ularni kuttirmasdan navbatni sizga berib marhamat. Rahmat. Demak, bugungi dasturimizda oldingi odatiy mashqlarimizdan tashqari bugun bo'yin disk churrasini kutayotgan insonlar ham ko'p. Bo'yin disk churrasi ham bor, nima uchun faqat berdi? Demak, bo'yin uchun ham mashqlar ko'rsating deb bizda o'sha YouTube kanalimizda, boshqa ijtimoiy tarmoqlarda kommentariyalarda yozishmoqda. Demak, shuning uchun bu dasturimizga men bo'yin disk churrasi uchun aynan ajratilgan mashqlarni tayyorlab keldim. Lekin Zuhriddin, biz ham birgalikda bajarsak mikrofonlarimiz xalaqit bermaydimi? Xalaqit qilmaydi albatta. Juda ham oson mashqlar va juda ham samarali mashqlar. Demak, birinchi, har doimgidek mashqni bajarishdan oldin
tanamızını kızdırıp çigar yozdu maşklarını amalga oşuşumuz gerek. Demek biz piyoda yürüp gelgen buluşumuz gerek. Her doyum gidek bir neçe kilometre. Yani yürüp gelgenimizden sonra tanamız az günü konaylanışı yakışı bu kızı genden keyin. Bugün aynen bugün umurtkası uçun maşklar bölgenlik uçun. Albatta uşu bizni maktab geçe talim yok ki maktabda, üniversitede, cismani tarbiye dersi aradı. Bacartırgenlik bugün sohamızın aylantırış maşklarını birinci bulup kızdırıp bacarıp oluşumuz gerek. Bunu ham bir urundu kurs atıp ötüp getip, keyin ise maşkı otamız demek. Dastlabki holatimiz o'sha qo'llarimiz belda, bo'ynimizni ve boshimizni o'ng tarafga aylantirishdan boshlaymiz. 1 2 3 4. Mana shu paytda bir narsani aytib o'tishim kerak. Bajargan paytimizda bo'ynimizda qirsillash ovozlari eshitilsa, demak disk uchuri bor va qon aylanishi yaxshi emas. Menda eshitildi. Eshitildimi? Demak, o'sha suyak yo'q. Suyak sohalarimizda barcha moddalar energiya almashinuvi yaxshi bo'lmagan holatda bo'ynimizda qirsillashlar yuzaga keladi. Lekin bular xavfli emas. Mashqni kundan-kunga bajarish mobaynida energiya almashinuvi yaxshilanib, yana ham yaxshi effektga erishish mumkin. Demak, chap tarafga ham bajarishimiz kerak bo'ladi. 1 2 3 4. Keyingi qizdiruvchi mashqimiz oldinga, orqaga, yonga, ikkita tarafga yonga bo'ladi, o'ngga, chapga. Demak, buni barchasini birdaniga oldin, orqaga, ikki yonga qilgan paytimizda boshimiz aylanib ketishi mumkin. Shuning uchun avval 10 marotaba oldinga boshimizni egamiz, 10 marotaba ortga, 10 marotaba o'n va 10 marotaba chapga. Men oldi tarafini hozir ko'rsatib o'taman. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Mana bugun jamoaviy bajarmoqdamiz. Albatta. Assalomu alaykum deganga o'xshaydi. Albatta o'sha teleekran qarshisida biz bilan muxlislar ham bajarayotgan bo'lsa ajab emas. Demak, endi bevosita mashqimizni asosiy qismiga o'tamiz. Bu mashqimizda qo'llarimiz dastlabki holatda o'sha partiga qo'ygandek bo'ladi. Partiga qo'ygan holatda dahanimiz, engak qismimizni qo'limiz bo'ylab aylantirishimiz kerak bo'ladi. Bo'ynimizni imkon qadar cho'zib. 1 Ana shunda ham qirsillash ovozi eshitiladi yaxshilab agar e'tibor qilinadigan bo'lsa. 2 Shuhrat qirsillash. 3 4 Menda doimiy ravishda qirsilladi chunki bo'ynimda o'sha disk turasi mavjud. Trauma bo'lgan. Trauma. Jarohatni 1 2 3 4 1 2 3 Jonli efirdi bu yana ham zavqli ekan Shuhrat. Rosa berildi. Bepul qilavering. Shunday narsaki, bu mashqimizni albatta soni chegaralanmaydi. Albatta qanchalik qulay bo'lsa, qanchalik xohish bo'lsa, shuncha ko'p bajarish hech qanday ertasi kuni bel sohasiga o'xshab og'riqlarni keltirib chiqarmaydi. Lekin hozirning o'zida yengillik paydo bo'ldi. Qon aylanishi boshqa, qon aylanishi yaxshilanadi. Shuning uchun albatta hech qanday og'riq, og'irliklar tug'dirmaydi. O'n tarafga 4 marta, chap tarafga 4 marta, yana o'ngga 4 marta, yana chapga 4 marta. Agar bir oz bo'ynimiz toliqsa, 1 daqiqa o'sha har doimgidek iliq suv, qon aylanishini klapanlarimizni ochish uchun iliq suv iste'mol qilib, keyin yana ikkinchi marotaba takrorlanishni har doimgidek 4 marotaba takrorlanish bo'ladi. Tushunarli. Demak, bu birinchi mashq edi. Shu mashqni ikkinchi davomi kompleks hisoblanadi. Bular birgalikda. Demak, ikkinchi davomi qo'llarimiz belda, qo'llarimizni belga qo'yib olamiz. Hamda dahanimizni yelkaga olib borishimiz kerak. Shunchaki namozda salom berganga o'xshab emas. Dahanimiz yelkamizga imkoni boricha tegishi kerak, cho'zish kerak. Bo'ynimizni agar o'ng tarafga cho'zadigan bo'lsak, chap tarafdagi nervimiz tortishayotganini his qilamiz. Chunki o'sha nervlarimiz cho'zilib, qon aylanishi yaxshilanadi. O'ng tarafga 10 marotaba, chap tarafga 10 marotaba mashqni bajaramiz. Shunda o'sha qon bosimi bor insonlar yoki bo'yin disk cho'rasi bor insonlar, boshqa yaxshi qon yetib bormasdan uyqusizlik kasali bor insonlar juda ham yaxshi bu mashqlardan samara oladi. Faqat bu bo'yin disk cho'rasi emas, boshqa o'sha kasalliklarga ham juda ham foydali hisoblanadi. Demak, 10 marotabadan ikki tarafga bajarib ko'rsataman. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9
10. Demak, narsa 20 ta qilsangiz sizga ham yarashadi. Mashq o'z nihoyasiga yetdi. Demak, mana shunday 10 marotaba, 10 marotabadan so'ng iliq suv ichib, 4 takrorlanish amalga oshirishlari kerak. Biz to'xtatgan bo'lsak ham, efir o'sha teleekran qarshisida o'tirgan insonlar bu mashqni oxiriga yetkazib qo'yishlarini tavsiya qilgan bo'lar edik va har doimgidek o'sha agar mashqimiz esdan chiqib qolsalar qanchadir miqdori, demak, bizning YouTube kanalimizga tashrif buyurgan holatda bel disk churrasi yoki bo'yin disk churrasi, umurtqa pog'onasini barcha sohasiga to'g'ri keluvchi mashqlarni albatta YouTube kanalimizdan Zuhriddin Salohiddinov deb yozgan holatda bemalol ko'rib olishlari mumkin bo'ladi. Juda ham yaxshi. Zuhriddin, keling yana bir aniqlik kiritib o'taylik. 4 marotaba qaytib 10 tadan bajarsak, demak 40 marotaba har bitta mashqni bajarishimiz kerak. O'ng tarafni o'ziga 40 marotaba, chap tarafni o'ziga 40 marotaba amalga oshirishimiz kerak. Boyagi bo'yin aylanishni ham o'sha 4 marotaba 10 ta 10 tadan, demak har bir tomon uchun 40 marotaba bugun uchun. Va agar mana shu mashqlar har kuni bizni ertalabki badan tarbiya mashg'ulotlarimiz orasidan muqim joyini oladigan bo'lsak, demak bizga hech qanday churra xavf solmaydi. Xavf solmaydi, hamda uyqu, o'sha boshda qon aylanishi kun mobaynidagi tetiklik juda ham yaxshi bo'ladi. Tetiklik haqida. Aha, tetiklik haqida to'g'ri aytdingiz. Kunim bilan siz bir joyda turish yoki misol uchun efirda yoki ko'proq o'sha ssenariy o'qish bilan band bo'lasiz. Harakat kamroq. Ana shuning uchun mana shu mashqni har kuni kun davomida bajarsangiz, efirda ham yoki har doim kayfiyat juda ham. Qolaversa, aynan mana shu mashg'ulot kayfiyatni ko'tarishga yaqindan yordam berdi. O'ylaymizki, dasturni davomini mana shunaqa yuqori kayfiyatda olib boramiz. Aziz muxlislar, shuni ham eslatib o'tish lozimki, aynan mana shu mashg'ulotlar sizni qiziqtiradigan bo'lsa, nafaqat Zuhriddin Salohiddinovning YouTube kanalida, balki Oydin Hayot TV Telegram kanalida ham mana shu mashg'ulotlarni yana bir bor ko'rib, o'zingiz uyingizda bemalol takrorlashingiz mumkin. Zuhriddin, ishtirok uchun rahmat. Siz bilan xayrlashamiz. Kelgusi seyshanba dasturida aynan mana shu sport maydonchasida ko'rishamiz. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Salomat bo'ling Zuhriddin. Kayfiyat uchun rahmat. Aziz muxlislar, biz bilan birga qoling. Birozdan so'ng qisqa tanaffusdan keyin Baxtin Sazimboyeva bilan o'smir qizlarning salomatligida muhim bo'lgan omillar haqida suhbatlashamiz. Demak, bizdan uzoqlashmang. Oydin hayot life dasturi davom etadi va biz shifokor valiolog Baxtinisa Azimboyeva bilan suhbatimizni boshlaymiz. Assalomu alaykum Baxtinisa aka. Baxtinisa, biz bilamiz o'smirlik davri insonning o'sha butun umri davomida eng muhim davrlardan bittasi hisoblanadi. Chunki bu davrda har bitta insonning organizmi ham tana jihatdan ham ruhan jihatdan o'ziga xos o'zgarishlarga boy bo'ladi. Aytingchi, ana shu o'smirlik paytida aynan qiz bola organizm uchun qanday mikro elementlar va vitaminlar juda ham muhim hisoblanadi? To'g'ri aytasiz, bu o'smirlik yoshida hammamizda ham mana shu davrimiz esimizda qoladi deb o'ylayman va bu o'tish davri hisoblangani uchun ham hayotga ham jismonan shakllanish davri hisoblanadi. Jismonan shakllanish davrida asosan ikki barobar o'sishin hisobiga organizmga kerak bo'ladigan makro mikroelementlar ikki barobar talab qiladi organizm. Shuningdek, hayotga endi kirib kelayotgan mana shu qizlarimizni bu dunyoni tan oladi, ko'radigan va uni o'rganib o'zini shu dunyoga moslashtirish davri hisoblangani uchun neyroendokrin sistemalarda ham o'zgarishlari, ya'ni fiziologik jarayonlari tanasida o'zgarishlar bo'layotgani uni ham ham ruhiy holatiga ham jismoniy tanasida moslashuv davri ham hisoblanadi. Bunday vaqtda ayniqsa mana shu 15 yosh, 16 yosh, 18 yosh mana shu davrda juda ehtiyot bo'lishimiz kerak, chunki bulardagi organizmdagi mana shunday ruhiy o'zgarishlar va fiziologik o'zgarishlarda ular ko'proq ishonuvchan davrga aylanadi. Ya'ni ruhan kim yaxshi gapirsa, o'sha inson ko'ziga yaxshi ko'rinishi boshlaydi va ichidagi o'zgarishlar, endokrin tizimidagi o'zgarishlar ta'sirchanlik xarakteriga mavjud bo'lib qoladi. Shuning uchun bu davrda ota-onalar mana shu qizlari bilan ehtiyotlik bilan muomala qilib, ya'ni ular bu vaqtda eshitishni xohlamaydi, o'zim bilaman deydi va mana shu endokrin tizimidagi o'zgarishlar, reproduktivniy sistemadagi o'zgarishlar, gormonal o'zgarishlar, tanasidagi bo'layotgan o'zgarishlar ularni ham ruhiy
holatiga ta'sir etadi. Va shuning shu davrda asosan ularga o'rgatishmas, aksincha ularga namuna sifatida qaysidir harakatlarni ko'rsatishimiz kerak bo'ladi. Ya'ni ular internetdan yoki boshqa muloqotlarda ular ko'rganini qilishni boshlaydi, ko'rganini. Shuning uchun atrofida bo'layotgan odamlar bularning bu xarakterini inobatga olishimizga to'g'ri keladi. Ayniqsa bu yoshdagi kasalliklarda ko'plarini mana shu statistik ma'lumotlarga ko'ra juda ham ko'p hozirgi kunda tarqalgani anemiya, ya'ni oziq-ovqatda yetarli makro mikroelementlarni, ya'ni ba'zilar qomatini ham saqlashni ana shu davrdan boshlashadi. Ana shunda ko'p ovqat yemasligi yoki oshqozon hazm sistemasidagi ba'zi kasalliklari, ishtahasini bo'g'ilishi ana shu joyda juda e'tibor berishimiz kerak, chunki yotgan taomnomamizda ular bugungi kundagi tanadagi kattalarga nisbatan ikki barobar organizmga kerak oziq-ovqatni yetarli darajada yetkazib bermasa, yuqorida hozir ko'rsatib o'tgan kasalliklarga moyilligi ham oshib boradi. Ya'ni hazm sistemasi yaxshi bo'lmaganda ingichka chekdan kiradigan hamma makro mikroelementlar, vitaminlarning so'rilishi yaxshi bo'lmaganda yotgan oziq-ovqatini tanaga so'rilishi qiyin bo'lib qoladi. Shunday vaqtda anemiya vujudga kelib va o'zi sifatli taom yemayapti. Bugungi kunda har xil mana shu yotgan taomda ko'p narsaga e'tibor bermaydi yoshlarimiz. Ko'proq ko'ziga chiroyli ko'ringan va mazasi shirin bo'lgan oziq-ovqatlarga ko'proq qaratadi. Shunday vaqtda anemiya, ya'ni temir moddasining yetishmovchiligi yoki bo'lmasa undan tashqari vitaminlar B grupasi. Bu ham anemiyani keltirib chiqarishining asosiy sabablaridan. Shuningdek, suvni me'yorida ichmaydi. Ko'p mana shu o'rta, mana shu o'smir yoshdagi qizlar bilan gaplashganda suvga juda ham e'tiborsiz. Va shuningdek, nafas yo'llarini shakllanishi vujudga kelayotgani uchun yuqori nafas yo'llarida interferon moddasi ishlab chiqarish uchun ham organizm o'pka havo yo'llari kengroq bo'lishi kerak. Ular shakllanishi umurtqa pog'onasining shakllanishiga ham bog'liq. Shuning uchun bularni shakllantirishda albatta nafas mashqlari juda ham muhim rol o'ynaydi. Yoki bo'lmasa umurtqa pog'onasini shakllanishi, qiyshayishi, ularning to'g'ri o'tirmasligi yoki telefonda egilib o'tirgan holatlari bu umurtqa pog'onasining egilishiga olib keladi va albatta bu ham nafas yo'llari kasalliklarini shakllanishiga ta'sir qilib qoladi. Yoki bo'lmasa bo'yin umurtqasidan bosh miyaga qon kelishini qiynalishi ham endokrin sistemadagi o'zgarishlar, ya'ni gipofiz gipotalamusdagi reproduktivni sistemadagi mana shu ayollarga xos bo'lgan gormonlarni ishlab chiqarishda buzilishiga ham olib keladi va o'z navbatida oshqozon hazm sistemasidagi bo'layotgan jarayonlar yurak qon tomir sistemasiga ta'sir qilmasdan iloji yo'q. Shuning uchun bugungi kunda organizmni eng anemiyani, masalan, oziq-ovqatni ta'minlashda ratsional ovqatlanishga o'tish muhim deb o'ylayman va o'pka nafas yo'llaridagi har xil virus, bakteriya, parazitlardan saqlash uchun immunitet tizimini oshirish kerak. Albatta, bunda mashqlar va taomnomamizda immunitetni ko'taradigan oziq-ovqatga e'tibor berishimiz kerak. Mashqlar deganingizda qanday mashqlar nazarda tutilgan? Bu haqda biz mashqlarni keyingi safarga ko'rishuvimizda albatta ko'rsataman, chunki ularda asab tizimida neuroendokrin sistemasi tajang bo'lib qoladi, ta'sirchan bo'lib qoladi. Demak, aziz muxlislar, bizni kuzatasiz. Navbatdagi bo'ladigan ko'rsatuvlarimizda, suhbatimizda aynan mana shu mashqlar e'tiboringizga havola etiladi. Davom etamiz. Shuning uchun mana shu ayniqsa umurtqa pog'onasi va mana endokrin, yurak qon tomir kasalliklarida jismoniy mashqni roli juda ham katta, chunki organizmdagi gormonal o'zgarishlarni tiklash mana shu sistemalarga bog'liq va oshqozon hazm sistemasini to'g'irlash uchun albatta ratsional ovqatlanish va tozalashga juda ham e'tibor berishimiz kerak. Va baxtimizda Shuhrat shu o'rinda qisqagina qo'shimchaga ijozat berasiz va albatta qizaloqlarimiz har kuni otasi va onasining "men seni juda ham yaxshi ko'raman" deb quchoqlariga bosib, peshonalaridan, yuzlaridan bittagina o'pib qo'yishimizga ham juda ham ruhiy ehtiyoj sifatida eng kuchaygan payt bo'ladi. Shunday ekan, mana shu yoshdagi qizaloqlarimizni, ayniqsa otalari, buvijon, buvajonlar, onalar albatta bir kunda 8 marotaba badal 12 marotaba kecha quchib ularga mehr berishni unutmaylik azizlar. Aziz yoshlar, aziz qizlar, otamizga yoqmaydi deb o'ylamanglar. Har bir otaga agar qizi, farzandi kelib mana shu barno aytganidek o'pib, quchoqlab o'zining yaxshi niyatlarini aytsa, shaxsan o'zimga ham yoqadi. To'g'ri aytasiz. Rahmat, baxtiniz sabab tavsiyalar uchun.
Keling endi navbatni reklama huquqi asosidagi sahifaga bersak. Salomatlik mavzusidagi suhbatimizni davom ettiramiz. Tomosha qilayotganingiz Oydin hayot live dasturi va biz jonli efirda ekanligimizni yana bir bor eslatib o'tamiz. Azizlar, o'smir qizlar salomatligi mavzusidagi suhbatimiz davom etadi. Ushbu mavzu muxlislarimiz taklifi bilan tanlanganligi sabab bu borada batafsil ma'lumot berishga harakat qilamiz va navbatdagi mehmonimizni yana bir bora tanishtirib o'tamiz. Respublika aholi reproduktiv salomatligi markazi ginekologi Gulchehra Akbarova bo'ladilar. Gulchehraxon, assalomu alaykum. Gulchehraxon, bugun biz siz bilan ayniqsa ko'plab onalarni xavotirga solayotgan mavzu haqida suhbatlashish uchun bu yerga yig'ildik. Kuzatuvlaringizdan kelib chiqib aytsangiz, bugungi kunda o'smir qizlar salomatligi qanday, salomatligida qanday muammolar ko'proq uchrayapti? Barmoqxon, to'g'ri aytasiz, assalomu alaykum. Alaykum assalom. Bugungi kunda qizlarimizda juda ko'p muammolarga duch kelmoqdamiz. Bizning markazimiz tomonidan tibbiy ko'riklar tashkil qilinadi. Shu tibbiy ko'riklar natijasida qizlarimizda bachadon gipoplaziyalari o'sha to'liq shakllanmaganligi, undan tashqari tuxumdon kislotalari, qizlarimizda hayz davrini buzilishlari, yana ko'p qon ketish holatlari, hayz davrini cho'zilib ketishi o'zi normada 11-12 yoshdan boshlansa, ba'zi bir qizlarimizda vohliroq kelishsa holatlari kuzatilmoqda. Undan tashqari 15-12-16 yoshlar qizlarimizda hayzni hali ham kelmaganligi kuzatilmoqda. Bu holatlarda onalarimiz e'tiborli bo'lishlarini istab qolardik, chunki hayzni vaqtida kelmasligi keyinchalik boshqa muammolarimizni ham keltirib chiqarishi mumkin. To'g'ri aytasiz. Gulchehraxon, o'zingiz mutaxassis sifatida mana shu muammolarning sabablarini nimalarda ko'rasiz? Bunga nima sabab bo'lyapti? Sabablari bu o'sha yosh qizlarimizdagi, demak, gormonal holatlarning buzilishlari bo'lishi mumkin. Ayrim somatik kasalliklar, demak, hali yuqorida mutaxassisimiz aytib o'tganimizdek, anemiya kasalliklari, boshqa og'iz bo'shligidagi tish kariyes kasalliklari, tomoqni surunkali kasalliklar bo'lishi mumkin. O'pka tizimidagi kasalliklar, surunkali kasalliklarga o'tib kelish holatlari. Bular hammasi neyroendokrin sistemasini buzilishlariga olib kelib, keyinchalik boshqa holatlarga olib kelishi mumkin. Demak, aytmoqchisizki, biz uchun kundalik, oson, yengil tuyulgan xastaliklarning oqibati o'laroq bu reproduktiv a'zolarda o'z aksini topyapti demoqchisiz. Tushunarli. Shu o'rinda aziz muxlislarimizga yana bir bora bugungi SMS so'rovnomamizni yodlariga solmoqchi edim. O'smir qizlar uchun profilaktik tibbiy ko'riklar zarurmi? Aziz muxlislar, sizning fikringiz biz uchun juda ham muhimligini unutmang. Mana shu SMS savolimizga hozir o'zidayoq 1700 qisqa raqamga SMS yo'llang. Ha javobi uchun 010, yo'q javobi uchun 011 kodini jo'natishingiz mumkin. Endi sizdan so'ramoqchi edim, mana shu shifokorlarning ko'rigi aynan maktablarda tashkil etiladi, to'g'rimi? Hozirgi paytda mana shu tadbirlar, mana shunaqangi ko'riklar maktablarda olib borilyaptimi? Sizlar tomonidan? Albatta, olib borilyapti. Nafaqat bizlar tomonimizdan, yaqinda bo'lib o'tgan qizlar salomatligi markazini tashkillashtirishimizda bu tibbiy ko'riklarni ahamiyati haqida ham biz juda ko'p ma'lumotlar o'tmoqchiman. Yaqinda Chirchiq shahrida biz bo'lib keldik. Chirchiq shahrida уже tibbiy ko'riklarimiz boshlangan. Demak, har bir maktablarda o'sha ko'p tarmoqli poliklinikalarimizni shifokorlarini jalb qilgan holatda, yana o'zida shifokorlarini ham bunga jalb qilmoqda, chunki hali yuqorida aytib o'tgan kasalliklarimizni aniqlash va o'z vaqtida ularni bartaraf qilish uchun tibbiy ko'riklar tashkil qilinmoqda. Bu barcha viloyat va tumanlar kesimida juda ishlar olib borilmoqda. Nafaqat bizning markazimiz, bizning Toshkent shahar
filiallarimiz tomonidan ham tibbiy ko'riklar o'tkazib kelinmoqda. Juda ham yaxshi. Shu o'rinda Gulchehraxon, yana bitta narsa bor. Biz muxlislarimizga mana shunday xastaliklarni o'z vaqtida aniqlamaslik, aniqlagan holatda ham ularni o'z vaqtida davolamaslik qanday oqibatlarga olib kelishini alohida ta'kidlab o'tishimiz kerak. Chunki sir emas, ba'zi ota-onalarni orasida qiz bolani ginekologni ko'rigiga olib borish, ko'rikdan o'tkazish uyat deb hisoblaguvchilar hali ham bor. Lekin mana shunaqa bir yondashuvlar hech qachon yaxshi natijalar yoki oqibatlarga olib kelgan emas, shunday emasmi? Juda to'g'ri aytasiz, Barnoxon. Ayrim onalarimizni, masalan, qizlarimizda bo'layotgan o'zgarishlarga ahamiyat bermay qo'yishadi. O'sha hazni og'riqli kelishi, hazni kunini uzoqligi, cho'zilganligi, o'shalarga ahamiyat berishimiz kerak. Chunki normada o'zi bir kundan 7 kungacha haz davri bo'lishi kerak. Ayrim qizlarimizda 10 kungacha davom etadigan holatlari kuzatilyapti. Demak, bu holatlarda onalarimizni e'tiborliroq bo'lib, vaqtida shifokorga murojaat qilsalar, bularni sabablari aniqlanib, vaqtida shifokor tavsiyalariga rioya qilinsa, bu xastaliklarni oldini olib davolansa bo'ladi. Aha, yana bir narsa so'ramoqchi edim, Gulchehraxon, ayting-chi, qiz bolaning turmush tarzida nimalarga ahamiyat berish kerak? Nazarimda yuklamalar hozir qizlarimizda juda ham ko'p. O'sha uy ro'zg'or yumushlari, repetitorlar, oligoxlarga tayyorgarliklar ko'rish va hokazo. Bu o'rinda e'tibor etishimiz kerak, shu yana onalarimizga ko'proq mas'uliyat yuklanadi. Demak, onalarimiz bu davrda qizlarimizga do'st sifatida murojaat qilib, demak, vaqtida qizlarimizni to'g'ri ovqatlanishiga, kun tartibiga rioya qilishlariga, demak, sog'lom turmush tarzi olib borishlariga ko'proq e'tibor berishlarini xohlardik, chunki ratsional ovqatlanish natijasida o'sha barcha tizimlarni ishlash faoliyati yaxshilanadi. Demak, vitaminlarga boy oziq-ovqat mahsulotlarini iste'mol qilish, salatlarni, turli salatlarni yeyish, demak, buni miya faoliyatini yaxshilanishiga ham olib keladi bu. Gulchehraxon, yuqoridagi savolimizni davomi sifatida bilasizmi, bir nechta misollarni keltirmoqchiman. Bu savollar bizni Telegram kanalimizga yo'llanilgan. Qarang, o'ziga xos savollar. Bundan ham xulosa chiqarsak bo'ladi. 0017 abonenti shunday savol yo'llayaptilar. Qizim 10 sinfda o'qiydi. Maktabda qizlar o'rtasida o'tkazilgan UZI tekshiruvida shifokorlar qizimda tuxumdonda kista bor deyishibdi. Hali shifokorga olib bormadim. Ammo xavotirga tushib qoldim. Qiz bolada ham kista bo'lishi mumkinmi, debdilar. Bo'lishi mumkin. Bunaqa holatlar juda ko'p kuzatilmoqda. Demak, kistalarimizni turlarini aniqlab olishimiz kerak. Demak, onalarimiz bu holatda albatta shifokorga olib borishlari kerak, chunki kistani turini aniqlab follikulyar kistalar bo'lishi mumkin, endometriot kistalar, tug'ma kistalarimiz bo'lishi mumkin, bularga dermoid kistalarni misol qilishimiz mumkin. Boshqa yana holatlar bo'lishi mumkin. Demak, xavotirga o'rin bor. Agar, demak, kistalarimizni yaxshi sifatli, retension o'tib ketuvchi kistalar bo'lsa, bularni o'z vaqtida nazoratga olib, demak, bularni davolash mumkin. Lekin faqatgina xavotirga tushib o'tirishdan hech qanday foyda yo'q. To'ppa-to'g'ri. SMS savolini o'qib eshitirishdan avval bir narsani hozir so'ramoqchi edim, o'zimga ham qiziq. Aynan o'zimni ayolim ham mana shu sohada ishlaydi. Qizim ham o'sha oliygohga tayyorgarlik olib borish uchun ko'p o'qiydi, ko'p yumushlari bilan band bo'ladi. Lekin shunga qaramasdan ayolim nuqul qizimga aytadiki, ta'kidlaydiki, o'z vaqtida uxla, to'yib uxlash ham salomatlik uchun zarur deydi. Bu haqda sizning fikringiz qanaqa? To'ppa to'g'ri, chunki vaqtida uxlamasa, 8 soatlik uyquni olmasa o'smir qizlarimizni kun davomida o'zlariga o'sha qiyinchilik tug'dirishi mumkin-da, shu darsda ham uxlab qolishlarga, keyin vaqtida ovqatlanmasa ham, vaqtida uyquni olmasa ham qizlarimiz qiynalib qolishadi. Shuning uchun vaqtida dam olib, vaqtida kun tartiblarini rejalashtirib olsalar maqsadga muvofiq bo'ladi. Aytaylikki, masalan, o'zimni shaxsan qizimni misolda olib gapiradigan bo'lsam, qizim ko'proq o'sha tunlari o'qishga tayyorgarligini olib boradi. O'qishga borgandan keyin o'qish tugatib kelib, uyga kelib biroz dam oladi. Bu ham o'sha dam olishga yordam bo'ladimi, ko'makchi bo'ladimi? Albatta, albatta, juda to'g'ri. Dam olish kerak. Har o'sha
kun davomida yarim soat bo'lsa ham dam olsa miya tiniqib yana keyingi faoliyatda davom ettirish mumkin. Aytlar biz jonli efirdamiz. Shuhrat sizni suhbatga tortish istagingizni tushunaman chunki har birimizda qizlarimiz bor. Mutaxassisdan kerakli tavsiyalarni olishga harakat qilamiz. 17-89 abonent 2 nafar qizim bor. Ular hali yosh, ammo xavotirim shundaki o'zim yoshligimda bachadon kistasi bilan og'riganman. Bu kasallik nasl surmaydimi? Qizlarimda ham paydo bo'lmasmikan degan xavotirdaman. Juda to'g'ri savol beribdilar, lekin bachadon o'zida kista bo'lishi bu noto'g'ri deb o'ylayman, chunki kistalarimiz ko'proq tuxumdonda uchraydi. Tuxumdon kistalari, demak, o'sha tuxumdondagi follikula degan tuxum hujayrasi bor. O'sha tuxum hujayrasida ichida gormon o'z faoliyatini davom ettiraverib, o'shani o'sishiga olib keladi. Demak, bu tuxumdonni qobig'ini qalinligida yoki ma'lum bir gormonlarning yetishmovchiligi natijasida haligi kista yorilmay o'z nimasini davom ettiraveradi. Bu nima tuxumdon kistalarini kuzatib turishimiz kerak. Har oyda, demak, bir xil kistalarimiz 3 oylgacha so'rilib ketadi. Bir xil kistalarimiz o'sha kuzatib davomida ko'ramiz, so'rilmaydi. Bunda shifokorning o'zi tavsiyalariga murojaat qilishimiz kerak bo'ladi. Juda ham yaxshi. Bu aslida juda ham ko'p uzoq suhbatlashsak bo'ladigan mavzu. Gulchehraxon, bugungi ishtirokingiz uchun, suhbat uchun sizga minnatdorlik bildiramiz. Va shu o'rinda yana ijozatingiz bilan qo'shimcha qilmoqchiman. Bilasizmi, mana shu xavotirlar biz ota-onalarga u yoki bu muammoni hal qilish uchun chaqiruv, ana shunga bizga chorlov bo'lish kerak. Vazinxor xavotir bizga ana shu biz qo'rqqanlarimizni chaqirib beruvchi, ana shuni paydo qiluvchi bir doimiy holatimiz bo'lmasligi kerak. Xususan ota-onaning ruhiy o'sha salomatligi, o'ziga bo'lgan ishonchi farzandga ham o'tar ekan. Demak, ular ham mana shu usuldan foydalanishga chaqirib qolamiz. Ko'chaqroq o'ylaymizki, siz bilan yana mana shu mavzuda va boshqa mavzularda suhbatlashish uchun yana uchrashamiz. Bugunchalik ishtirokingiz uchun minnatdorlik bildiramiz. Salomat bo'ling. Rahmat. Salomat bo'ling. Azizlar, bizda hozir qisqa tanaffus, undan keyin esa Yunus Rajabiy nomidagi O'zbek milliy musiqa san'ati instituti talabasi Yasmina Omar Mun bilan suhbatlashamiz. Shunday ekan, bizni kuzatishda davom eting. Tanishtirib o'tamiz yana bir bora mehmonimizni. Aziz muxlislar, mehmonimizni. Yunus Rajabiy nomidagi O'zbek milliy musiqa san'ati instituti talabasi Yasmina Omar Mun
Xush kelibsiz. To'g'risini aytsam, mana shunaqangi qo'shiqni sevib ijro tinglaganim, bilasizmi? Larisa Maskalyova bo'lardi. Boshqa millatga mansub bo'lgani bilan qo'shiqlarini o'zbek tilida maromiga yetkazib kuylardi. Aynan mana Yasmina ham koreys millatiga mansub bo'lgani bilan o'zbek qo'shiqlarini juda ham maroq bilan yetkazib berib, juda ham chiroyli kuylayapsiz. Rahmat Yasmina. Albatta. Alohida minnatdorlik bildirmoqchiman Yasmina xon sizga mana shu o'zbek tilida ham dutor jo'rligida buni o'zingiz ijro qilib maromiga yetkazib berganingiz to'g'risini aytaman. Men o'zim sizga ham rahmat demoqchiman va qaysidir ma'noda uyaldim ham. Shuhrat, chunki o'zbek tilida mana shunday dutor chalishni bilmayman, mana shunaqa qo'shiq aytishni sinab ko'rganim yo'q. Buning uchun alohida sizga minnatdorlik bildiramiz va Shuhrat, siz to'g'ri eslatib o'tdingiz muxlislarimizga ham. Aslida Yasminaxon O'zbekistonda tug'ilganlar, lekin koreys millatiga mansublar va shu o'rinda birinchi savol o'z-o'zidan keladi. Yasminaxon, o'zbek shu qo'shiqchiligiga, san'atiga mehringiz, qiziqishingiz qayerdan paydo bo'lgan? Oilangizda san'atkorlar bormi yoki bu o'zingizning havasingizmi? Qayerdan shuncha qobiliyat? Ну, для начала стоит отметить, что живя в Узбекистане, мы неразрывно связаны с нашей культурой, традициями, обычаями. И наше традиционное узбекское исполнительство также входит в наше наследие. Это наша история. И поэтому, когда я исполнила свои первые песни на узбекском языке, это были обычные народные песни, это было в музыкальной школе в 5 классе. Я поняла, насколько это искусство совершенно, и поставила для себя цель понять это искусство и исполнять в этом жанре. Va bu o'rinda sizning ota-onangizga ham alohida minnatdorlik bildirmoqchimiz, chunki farzandida o'zi yashab turgan zaminni, millatiga, uni san'atiga bo'lgan mehrni uyg'ota olish har qanday ota-onaning, demak, katta bir muvaffaqiyati deb hisoblayman. Rahmat. Yasmina, necha yoshdan boshlab mana shunaqangi o'zbek qo'shiqlarini kuylashni boshlagansiz o'zi? Yoshlikdan, ya'ni. Мое увлечение именно пением было с детства. В музыкальной школе я училась по классу фортепиано. Но в 5 классе директор предоставила мне дополнительные часы. Именно по Макому, директор 21-й музыкальной школы Сергеевского района. А до этого у вас не было, да? Да. И тогда были мои первые шаги в этом жанре. Чинарли. Айнан, кайсы ашулеларны севеп ижро этасыз? Бу кошкаларны күйләсізге кыйынчылык тудырмыйды мы? Ну, я не могу отметить какое-то отдельное произведение, потому что если я беру для себя новое произведение, оно автоматически становится моим любимым. Чунарли, ва Ясминахон, шу урында мэна, бринчу маратубы сізге мэна шу юналышын таклиф кылген мактаб директорна хам, если бы тенгіз, келін енді бір қадар устазлар хақыда хам, қысқачы болса да гапыр бұтсаңіз. Мои первые уроки в этом жанре давала мне Шерматова Юлдуз Джахоновна в музыкальной школе. После окончания музыкальной школы я поступила в лицей имени Успенского и училась у Хуряты Исраиловой и у Камальдина Али Махсумова. Но в школе Успенского все учителя очень дружные, я могла в любой момент обратиться к любому учителю за советом. А сейчас я учусь в институте имени Юнуса Раджаби, и мой педагог Лачинаки Абдуллаев. Чынарлы, Ясминахон, біз біламыз, сіз өзбек тілді хам, жүді хам яхшы гапырасыз. Бүгін жолли эфирді біраз хаяджан баскен үчін, сіз үчін осан болген рус тілін тәнләрге қолаз. Лекен өзбек тілді хам, жүді хам яхшы гапыршыңызны мухлисларымызге алақыда айтып отмақчымады. Ва шу орында савал бермақчыма. Мәне шу өзбек тіліні білішіңіз, өзбек санатыки дақылдарлығыңыз, шахсан сізге нима берады? Сіз нима оласыз мәне шу өзбек қошқыларыны күйләп, өзбек тілді гапырген пайтыңызды нималарыны қыс қыласыз? Ну, могу сказать, что я делаю это от души, потому что мне это нравится, потому что я люблю. Рахмат, рахмат. Сіз өзбек махалаларда катта болғансыз, яки сізде өзбек тілге өзі қызықыш пайда болған? Ну, моя мама разговаривает на узбекском языке, в моей семье все любят этот жанр. Лекин ойлада санатке шайда адамны йоға, яни санат сахасыда бар? Нет, Йо. Музыкантов. Чынарлы. Ва Ясминахон, шу орынды келедекте режеларыңыз хақыда хам сорамақчымыз. Орзуларыңыз бар? Я бы хотела освоить совершенство искусства Макома и представлять наше искусство за границей, по всему миру. Рахмат, саламат болыңыз. Хурат біласым, агарда хар битті инсон өзі яшап, тұғылып, өскен, у милетіден қаттей назар, тұпырағыға, ватаныға, мәне шында мехірлей боладыған болса, жәннатны өзі шүйерді болыпты дей верің. Ясмина хуан, яны бір бара сізге, ва отағынан кезге, кәтті рахматымызды ет қызасыз, мәне шында инсонларының барлығы әлбәтті бізні фақырымыз.
Yana bitta narsani so'ramoqchi edim, Yasmina, siz mana aytib o'tganimizdek koreys millatiga mansubsiz. O'qish davomida mana shu o'zbek maqomchiligini kuylaysiz, maqomlarni kuylaysiz, maromiga yetkazasiz. Shu o'rinda sal xatoliklar bo'lganda o'sha o'qituvchilaringiz sizni kechirib yuborishadimi? Mayli, endi koreysdi. O'zbek bo'lganida boshqacha kuylardi deb qandaydir sizga yon bosishadimi yoki baribir qattiqqo'llik bormi sizlarni? Ну, и к самой себе я отношусь так, что я должна делать то, чем я занимаюсь, да. И должны делать хорошо, да. Без поблажек. У вас очень хорошо получается. Спасибо. Ясмина, чунки юқоридаги ўша ижродан ҳам, ўша юқори пардаларни олиш керак жойларда, ўша керакли оҳангларни жуда ҳам чиройли чиқариб беряптилар ва агарда биз Ясминани кореяс миллатига мансуб эмасликларини айтмасак, ўзбек қизи деб бемалол ишонсак бўлади. Топа-тўғри, ўзбек тилидаги соф талаффуз айна Ясмина. Албатта, бор экан. Дутор чалиши агар қизиқотган бўлсангиз, Ясминага бемалол мурожаат etishingiz mumkin. Albatta, bo'sh vaqtlarda sizga dutor chalishni o'rgatadi. Chunki ishonchimiz komil, siz allaqachon mana shu dutorlarga qiziqqansiz. Yasmina, siz dutordan boshqa yana bir qandaydir cholg'u asboblarda chalishni bilasizmi? Fortepianodan tashqari yana bir. Сейчас в институте мы осваиваем игру на дойре. Juda ham yaxshi. Aslida Shurat, har bitta odam o'z san'atga daxli bo'lish bo'lmasligidan qat'iy nazar, biror bir musiqa cholg'u asbobida ijro etishni bilsa, uni ruhiyatiga juda ham katta foydali ta'sir qiladi. Demak, kim biladi, balki Yasmina meni dutor bo'yicha o'qituvchim bo'larlar. Juda ham yaxshi. Dasturimizni esa sizning ijroyingizdagi bir go'zal ashular bilan yakunlamoqchimiz, lekin undan avval muxlislarimiz bilan xayrlashib olishimiz kerak barmi? Yasmina, bugungi ishtirokingiz uchun, suhbat uchun, o'zbek tiliga, o'zbek millatiga, o'zbek san'atiga bo'lgan mana shunday mehringiz uchun alohida minnatdorlik bildiramiz. O'ylamayki, bu studiyada biz siz bilan yana ko'rishamiz. Demak, sizdan esa hozir muxlislarimizga qo'shiq taqdim etasiz. Ungacha biz ko'rsatuvimizni yakunlashimiz kerak. Nima ham derdik azizlar, o'zingiz kuzatdingiz, Oyda hayot live dasturi ijodkorlari imkon qadar har sohadan bir singil ko'rinishida ko'rsatuvlarni tayyorlaymiz va har kungi ko'rsatuvlarimiz o'ziga xoslik bilan ajralib turadi. Nazarimda biz sizga eslatamiz, tavsiya qilamiz xolos, o'rganganlaringizni hayotga tatbiq qilib, kun sayin hayotingizni oydin qilib borishingiz har birimizning o'z qo'limizda ekanligini yana bir bora eslatib o'taman xolos. E'tiboringiz uchun rahmat. Kuningiz xayrli o'tsin deymiz. Yasminaxon, qanday ashula eshitamiz endi? Сейчас я исполню Мустазо. Barakalla. Biz esa bajonidil tinglaymiz. Marhamat, Yasminaxon.
Шаушан.